Assalomu alaykum qadrli sportsuz saytining kuzatuvchilari, efirda O'zbekcha futbol podkasti. Qadrli do'stlar, bugun studiyamizda mehmon bor. Ustozimiz, jurnalist, sharhlovchi, serqir ijodkor desa ham bo'ladi, Xayrulla aka Hamidov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun studiyada Xayrulla aka bilan birgalikda biz Sehxo'jo'g'li Xo'jayev birgalikda olib boramiz. Bugungi podkastimiz mavzusi shundan iboratki, mana tez orada start oladigan Olimpiya terma jamoamizning o'yinlariga bag'ishlanadi va ana shu o'yinlar atrofida mana shu Olimpiada oldidan fikrlarimizni taqdim etamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Salomat bo'linglar. Bo'lmasa kelib yurgan joyimiz. Bardavom bo'lsin. Taraqqiyot haqidagi taassurotlaringizni o'zgartiring. Cherry Tiga 8 Pro Max. Bu uslub, texnologiyalar va dizaynning timsolidir. Men bo'lmasa boshlab beraman savol bilan. Olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritganimizdan so'ng guruhda kimlar bilan o'ynashimiz aniq bo'ldi. Mana bu yerda siz ko'rishingiz mumkin guruhimizda joylashuvni. Nima kutyapsiz Olimpiadadan? Bu shunchaki ishtirok bo'ladimi yo bundan qanaqadir bir medal yoki bir daraja bilan ortga qaytamizmi? O'zi umuman Olimpiada bizni o'zbek futbolimizga nima beradi? O'zi ko'p narsa kutyapman, lekin birinchi tur hammasini hal qiladimi deb o'ylayman. Ispaniya bilan o'ynaymiz. Ispaniya bilan birinchidan shu tomondan omad kulib boqmadi. Bo'lib ham Ispaniya bilan o'ynamaslik kerak edi. O'z birinchi marta Olimpiadaga chiqayotgan terma jamoaga Ispaniyani qo'yish noto'g'ri. Bu Olimpiya qo'mitasiga shikoyat bor. Ispaniya ayniqsa yoshlari har doim muntazam, men bilaman, Ispaniya chempion bo'lmagan paytlari ham shu olimpiyachilar yoki yoshlari dunyo chempioni bo'lgan, Yevropa chempioni bo'lib kelgan. Zo'r deb maktabi. Va Ispaniya futboli o'zi umum bitta futbolga asoslanganligi uchun sochi Germaniya ham yaqin bir-biriga yaqin futbol o'ynaydi klublar. Lekin yoshlari unaqa bir-biri bilan juda chiqishib ketmaydi bo'lmay. Ispaniyada shuni olib kelib qo'ysang bir-birini o'ynab ketish mumkin. Birinchi o'yinda hali mashg'ulot qilmasdan shunaqa darajada uzoq Braziliya o'zi o'zicha o'ynab ketaveradi-ku. Hozir Braziliya unaqa emas-u. Ispaniyada mana shunaqa yoshlarda yakdillik bor deyman va birinchi uchrashuvda men g'alaba to'g'risi kutmayapman. Durang natija bo'lsa bo'ldi, bu yog'i oshig'imiz olchib o'tib ketardi. Chunki o'zi potensial bor, boshqalardan cho'chiladigan joyi yo'q va turnir da'vogari, g'oliblik uchun da'vogar bilan bir-bir, misol uchun 0-0 o'ynaydigan bo'lsak, avtobus qo'yilishini ham tarafdoriman, bemalol. Ikkinchi tomoni bor, endi agar Eldor, Ostonlar yosh katta-yu, ularda Betis yana bir qanaqa futbolchilar olingan, hali 3-ta futbolchi. Lekin Betisda baribir Nargila bilan solishtirib biz past ko'rishimiz mumkin, lekin ular yosh kattaligi uchun ham keyin professionallik nuqtai nazaridan ham Eldor, Oston o'ynayotgan klublardan katta klublarda o'ynayapti birinchidan va katta ligada o'ynayotganligini qayd etishimiz kerak. Muntazam o'ynayapti. Shu tomondan birinchi o'yinga bog'liq deb o'ylayman. Birinchi o'yinda yaxshi bo'lsa, bu yog'i guruhdan chiqamiz deb o'ylayman. Guruhdan chiqib turib, deylik juda omadimiz kulsa birinchi bosqichda muvaffaqiyatga erishib, keyingisi yarim final bo'lsa qasdi Turkiya. Mana masalan, chorak final ular uchun zo'rku yo'q bo'lib ketdi. Endi hozir 1-0 yutib turganligi uchun keyingi taymda ushlasak bo'lar deyapti endi. Ishtaha kelaveradi taomlanayotgan payt. Lekin men real voqealarni ko'radigan bo'lsam, yarim final dedim boshqa joylarda. Keyin o'ylab ko'rdimda, keyin to'xta. Sal ko'rpadan oyoq chiqib qovurdi-da. Shuni hisobiga nimchorak final, birinchi chorak finali. Chorak final. Keyingisiga o'tadigan bo'lsak, bu katta rezultat hisoblanadi. Yo'q, 16 ta jamoa 8 tasi keyingi bosqichga chiqadi. Bitta g'alaba qozongan jamoa yana finalga yo'l oladi. Bildim, men hozir bu yerda birinchi, ikkinchi bosqich deb gapiryapman. Birinchisida ham to'xtasak, deylik nimchorakli turnirlarda xuddi birinchisida to'xtash sal uyatli hisoblanadi, keyingisi chorak finalu. Bundagi keyingisi yarim final, bu yarim finalli jamoa demayman-da. Yarim finalli bo'lish uchun sal qiyinroq bo'ladi. Ammo o'ylashimcha shu chorak finaldan misol uchun qaytadigan bo'lsak ham men yaxshi natija deb hisoblayman. O'zi Xayrulla aka bitta nima ham bor-ku.
bunaqa musobaqalarga birinchi marta chiqib qolgan jamoa birinchi turda juda katta jamoalar bilan to'qnash keladigan bo'lsa, katta jamoalarni bu musobaqaga kirishib olish biroz qiyinroq, raqibni yaxshi bilmasligi va hokazo va hokazolar ta'sir qilib kutilmagan natija ham qayd etilish ehtimoli bor-ku. Misol uchun o'sha bizning foydamizga bo'lishi ham mumkin. Bizning foydamizga bo'lishi ham mumkin-ku demoqchiman. Misol uchun Argentina ham chempion bo'lgani Saudiyaga yutqizib boshlab bergan. Masalan, bunda ham xuddi shu narsa Ispaniya bar katta jamoa. Agarda Ispaniya bilan 3-chi turda o'ynaganimizda qaytangi bundan ham yomon bo'lishi mumkin edi. Misol uchun to'plar farqi kerak bo'lib qolsa-chi? Ularga to'plar farqi kerak bo'lib qolib, bizga bir nechtadir gollar urib yuborishi mumkin. Hozir birinchi turda, hozir umuman kerak-da. Umuman zo'r boshlab olish kerak. Unaqa deyapmiz. 3-chi turda xotirjam dam olish uchun. 3-chi turda qaysi Portugaliya Gruziyaga yutqizdi-yu, 1-chi turda bo'lganda nima bo'lardi? Shuning uchun baribir 1-chi turda o'ynayotganimiz menga yoqmayapti o'zi, to'g'risi ham. O'sha kun chempion bo'lishimiz kerak ekan, boshqa guruhga tushardik va taqvimdan boshqacharoq bo'lardi, yaxshiroq bo'lardi. Ko'p narsa shu ispanlar bilan o'yinga bog'liq. Ispaniya bizni biladi ham, o'ynadi ham baribir. Giyula o'ynadi-ku, Bunyodkorda. Bilinib turibdi darajasi. Endi Ispaniyada yo'lga qo'yilgan ishlar, akademiyalar chiqarayotgan futbolchilar qo'rqinchli. Endi ba'zi futbolchilar tepada yuribdi-da. Yamanlar nima qilib yuribdi misol? Yaxshi Yamal kelmas ekan. Qo'yilmasa yaxshi, kesa lekin bemalol 11dan ham keyin o'ynash mumkin edi. Olimpiyachilar safida bo'lardi. Kubarsila bordi baribir. Himoyada u birinchi pasidagi eng zo'r futbolchi La Ligada. Men ko'rgan 17 yoshda qanaqa u birinchi pasi zo'r bo'lishi mumkin. Pikeni yosh payti bor-ku, pik payt. Yosh emas, pik paytidagi natijani qayd etdi. Bir marta anaqa statistikasini ko'rgandimda. Bunaqa futbolchilar hattoki o'rtani aralashtirmasdan ham birga bir chiqarib yuborish ehtimoli ham bor-da. Bari Ispaniya kuchli. Ispaniyani umuman haligi mensimasdan qarab bo'lmaydigan yurtni bilaman. Chunki Ispaniya o'zini katta demaydi, har doim keladi-da. Shunaqa mamlakat. Professional tutadi. Juda tutadi. Germaniyalar deyli, Italiyalar katta ketib yuborishi mumkin bir narsalar qilib turib. Hatto Rossiya terma jamoasi bilan o'ynaganda tepadan qarab turib yutqizib qo'yishiga ishonaman men Rossiya. Lekin Ispaniya o'ynayveradi. Haqiqatan ham agar biz chempionlikni qo'lga kiritganimizda D guruhidan o'rin egallardik va Paragvay, Mali va Isroil terma jamoalari bilan to'qnash kelgan bo'lardik. Haqiqatan ham bu bizga Ispaniya darajasidagi jamoa yo'q guruhni bergan bo'lardi. Bir qarashda teng jamoa. Ispaniya yoqmayapti menga. Xo'p, qolgan raqiblarimiz Misr va Dominikan Respublikasi haqida taassurotlaringiz qanaqa, fikringiz qanaqa bu raqiblarga nisbatan? Endi Olimpiadaga 16 ta yurt chiqqandan keyin baribir o'zini qitasi zo'r bo'ladi va Misrda futbol normal. Misrda ligasi zo'r, kurash bor. Baribir ikkita hali qonli uchrashuvni o'tkazadigan klublari bo'lsa, bir chempionatda u yerda raqobat kuchli bo'ladi. Bizda Paxtakor bilan Bunyodkorda bo'lganda qancha futbolchi chiqdi baribir o'sha paytda. Shular raqobatni oqibatida chiqdi. Albatta. Ularda ham Zamalek bilan Alaxlisi beraveradi futbolchi. Yo undan chiqadi yo Real Barsa bo'lib yotibdi-da. Men bir video ko'rgandim. Bir yigit, rossiyalik yigit YouTube'da dunyodagi eng zo'r derbilarni tahlil qilib chiqqan. Men ancha oldin ko'rganman bunda. Umuman xayolimda ham yo'q. Endi xayolimda baribir Gretsiyalar juda yomon bo'lishini bilaman. Argentina. Argentina deb o'ylayapman. Keyin Serbiya zvezdalari juda yomon bo'ladi. Ularda urush ham bo'lgan yaqinda. Oxirida Misr bilan tugatdi-da. Va u nima deb tugatdi? Menga juda ham yoqdi shu gapi. Men hamma joyga borgan bo'lsam, deyapti. Hamma joydagi raqobatni bildim, deyapti. Hali darajasini tushuntirib berdi. 10 ta qilganda 10, 9, 1 da masalan endi tushuntiraman nima uchun degan edi. Shunday Qohiraga bordim. Taksiga ularga qaysidir tilda gapirishni boshladim. Futbolga bormoqchiman desa, Al-Ahli bilan Zamalek o'ynaganmi dedi. Ha desa, o'lmoqchimasan degan o'lim so'zi birinchi marta eshitdim. Shu yerda nima qilasan, o'lib ketasan-ku degan aniq bir ishonch bilan aytilgan gapni eshitdim. Qaytanga qiziqdim dedi. Endi sarguzashtisi yana biladi-yu. Bordim va u yerdan tirik chiqqanim bu eng katta mo'jiza dedi. Buni yuzidan ko'rinib turibdi. Ifodalab bera olmayapti. Haqiqatan bu yurtdan chiqadigan talentlar endi bitta Saloh emas, juda ko'pi bor-da baribir. Shuning uchun muammo tug'diradi deb o'ylayman. Lekin o'sha Ispaniyaga yutqizib qo'yadigan bo'lsa, keyinimiz juda og'ir bo'lib ketib qoladi. Bizning bar mentalitetimizda bor, ruhan tushish,
olimpiada baribir Osiyo chempionatida biz umuman yutqizmadik-da oxirigacha. Yutqizmaganimiz ham, adashmasam birinchi bo'lib gol ham o'tkazmadik. Umuman gol ham o'tkazmadik ko'p finalgacha. Bu rolni hali bilmaymiz-da futbolchilarimiz qanaqa holatga tushib qolishadi. Baribir Kapadzeni ham futbolchilar ham. Shuning uchun Ispaniya jiddiy sinov. O'zbek xalqini mana shu ham futbolimiz ham ruhan sinab ko'ra. Dunyo o'zgarib ketishiga zamin hozirlab berishi mumkin. Shu 0-0 bo'lib zo'r bo'lib ketsa bu yo'q Misr ham, Dominika. Endi ular ham kuchli. Men hozir juda bir aniq ma'lumotlar asosida gapira olmayman. Qaytanga Dominikan eng xavflisi bo'lsa kerak. Chunki ularni futbolchilarini yoshini aniqlash qiyin. Ikkita nom bor-da, naqas davlatining nomida. Hali Utkin Trinidad va Tobago bilan Angliyani o'yinni sharhlagan kim bo'lsa, o'shanda anglichalik qiyin bo'ladi. Angliya hozirdagi o'ynagan juda nursiz o'ynagan. Chunki ular 2-1 o'ynashyapti Trinidad va Tobago deganda. O'shanga o'xshab Dominika Respublikasi juda esladim sal. 2-1 o'ynashimizga to'g'ri kelar ekan. Angliya juda ham yaxshi himoyalanyapti degan ikki jamoa. Bilmaganimizdan keyin shuna kulgili gap gapiramiz, nima qilamiz? Dominika hamin bar birinchi o'yinga bog'liqdi. Birinchi o'yinda endi xudo yorliqib yutib qo'ysak bor-ku Ispaniyani. Anula qaltiraydi, Dominikani bo'ladimi, Salohni ukalari bo'ladimi? Qani oyoq qaltiraydi. Osiyodan vohma jamoa kelibdi dedim. Kelibdi deydi. Chunki bizda o'zi men to'g'risini aytaman, o'tgan avlodlar chiqqanda bor-ku, hech narsa umid qilmasdim olimpiadada. Chunki buncha qilingan ish, mehnat va aniq uslubga ega bo'lib turib, hammasi ideal, endi O'zbekiston darajasida idealdi. Bundan tepa ish qilib bo'lmaydi. Va hozir men Timur Kapadzeni qat'iyatiga qo'ya qoldim, keyin bu temaga ham o'tarmiz, balki hali 3 ta futbolchini olmaydi deb o'yladim. Mana shu masalada ko'p o'yladi murabbiylar shunday. Yo'q, olmaydi deb o'yladim, lekin zo'r javob berdi. U javobni saldan keyin o'sha mavzuni ko'targanda gaplashamiz. Aha. Xo'p, guruh bosqich haqida gaplashdik-ku. Sizni endi prognozingiz desam noto'g'ri bo'ladi-ku. Taxminingiz, nechinchi o'rinda ko'ryapsiz O'zbekiston terma jamoasini 3-chi tur yakunlanganidan keyin va necha ochko bilan? 6 ochko bilan 2-chi o'rinda. Bu optimistik yondashuvmi yo real qarayapsizmi? Va hatto Kataniz jamoasini ham 2-chi o'rinda ko'ryapman. Jahon chempionati aralashadi. U shartam deb o'ylayman, unga ko'proq shuncha narsalar. Erondan keyinmi, Qatardan keyinmi? Erondan keyin. Eron bermaydi. Birinchi o'rin. Biz bilan qanaqadir durang o'ynab qo'yishi mumkin, yutqizib ham qo'yishi mumkin, lekin qolgan o'yinlarda tekis o'ynaydi, ko'rdik-ku. Bar to'plar nisbati bilan yutib oldi-ku. Boshqa o'yinlarga e'tiborliligidan-da. Endi bular o'sha mo'jiza sodir bo'lib, sal mo'jizaviy ish bo'lish kerak. 2-chi o'rinda olsa kerak. Ko'proq xohishim shekilli. Va chiqib turib qaytib kelsak ham xafa bo'lmayman. Guruhda qolib ketsak-chi, buni qanaqa baholaysiz? Provol hisoblaysizmi? Shuncha yil qanaqa o'ynaganiga bog'liqdi. Deylik, zo'r o'ynab yutqizib qoldik. Timur Kapadze zo'r o'ynab qolishi mumkin. Bu tanqid qilinmaslik. Tanqid qilaveradi, qilgan odam qiladi-ku bu. Demak, shaxsan siz qilasizmi? Yo'q, qilmayman. Chunki birinchi marta qatnashayotgan terma jamoani malomat qilish o'zi g'alati. Keyin bular olib chiqdi-da. Birinchi marta bular ko'rsatib qo'yishdi. Bu akala o'zini davrida bora olmagan ekan. Sal uyalib borishsa kerak edi, masalan, bosh ko'tarib. Xo'p, o'sha olib ketirgan futbolchilar haqida gap ketar ekan. Bir kishi sumkasini berib qo'ysa ham xafa bo'lmasdi kerak. Ko'targan aka, bizni hisobimizga ketyapsiz desa, masalan, to'g'ri tushunishlari kerak. Tasavvur qilyapman. Shu o'rinda bitta savol. Shuncha masharif olishmadimi deb o'yladim. Sumka ko'tarmagani uchunmi? Ha, deb bir qaytarib berish mumkin. O'zingini ham qo'shib turib. O'zingini ham qo'shib qaytarib beradi. Xo'p. Hozirku. Albatta. Jamoa sardori motivatsiya berib qo'ymaylik ularga borib. Aeroportdan boshlashmasa. Samolyotdan tushib kelmasa Eldor bilan Shomurodov va Eldor bilan Oston ikkitadan sumka ko'tarib. Shu o'rinda bitta savol tug'iladi o'z o'rnidan, o'z o'rnida. Jasur Jaloliddinov jamoa sardori. Xo'p, olimpiadada kim sardor bo'lishi kerak? Eldor Shomurodov yoki Jasur Jaloliddinov? Eldor bo'ladi. Yo, bu to'g'rimi, noto'g'rimi? Ya, endi yosh katta jihatdan. Ya, professionallik nuqtai nazaridan to'g'ri, chunki ular olindimi? Bu jamoani vakili bo'ldi. Misol uchun, Bjornli championshipdan chiqqandan keyin 10 ta o'yinchisini ketkazadi-da. Championshipga APLga loyiq futbolchilarni jalb etadi, iloji yo'q.
Hozir xuddi shunaqa protsessda turibdi-da. Lekin o'sha chempionshipda o'ynagan Sardor bo'ladi-ku, keyin Sardor APLda. Keyin yangi kelganlar bo'lmaydi-ku. Ya endi ularda U23 emas-da. Yangi kelgan Bjornli uchun begona odam keladi, lekin O'zbekiston degan nom uchun Eldor begona emas-u. Agar Jasur Jaloliddinov Sardorlik bog'ichini berish niyati bo'lmasa, buni qanaqa qabul qilasiz? Men tabiiy qabul qilaman, u shunaqa ham qilishi mumkin. Qilishi mumkin. Ya endi Sardorlik bog'ichida Eldorga buni qilmasa kerak-ku. Keyin Eldor yana boshqa ostonda ham men bu narsa da'voni ko'rmayman hech qanaqa. Ya'ni misol Jaloliddinov innalmasa Sardorlik bog'ichida qolsa, xayoldan ham o'tadi deb o'ylamayman, chunki biladi, bu yigitlar chiqdi. Mana shu tomoni bor-ku, sumka ko'tarib kelishgani bor. O'shancha Sardorlik bog'ichini beradim bu deydi. Lekin aynan bermaslik xarakteriga ega bo'lgan futbolchida turibdi. Sal. Aynan shuning uchun berdi. Aytganda sapropativleniya bo'ladi-da. Ozgina qarshilik ko'rsatadi. Yirtib yuboradi shu narsa bor. Qiyin bo'lsa ham kerak. Menimcha bermasligi boshqa. Yo, endi bu yerda men o'ylaymanki, Katanisdan ko'ra bor-ku, Kapadze hatto qo'shilgan futbolchilarga bor-ku, o'zini g'oyalarini tushuntira oladi ham va qattiqroq gapira oladi deb o'ylayman, to'g'risi. Katanistan chetellik murabbiy sifatida, professional murabbiy sifatida sal hayiqib turishlari mumkin. Keyin unga farqi yo'qligini bilishadi-yu, o'sha tomondan agar isyon bo'lsa, tarkibdan tushib qolish ehtimoli bor baribir. Yuqori hatto. Lekin Temur bilan hali do'ston, do'stni e'tiroz qattiqroq yangraydi-yu. Uniki qattiqroq va uf, O'zbekiston terma jamoasida o'ynagan futbolchida, ya'ni hammasiga teng gapira oladi va buni ham to'g'ri tushuntiradi deb o'ylayman. Chunki endi aytaman, majburman, hali Zo'rtoban studiyasiga kelganda shu so'raldi-da endi undan. Bu boshqa joyda ham gapiryapti bu narsani. Men tabiiy qabul qildim. Agar Temur Kapadze va uning shtabi uchta futbolchini olmaganda ham qoyildirdim, ularni qarorini hurmat qilardim. Chunki oqlasa bo'ladigan, tushunsa bo'ladigan jihatlar. Bu yigitlar mehnat qildi, mehnat qildi bo'ladi. Lekin u yigitlarga tushuntirdim, bu futbol boshidan tushuntirgan. Biz maqsadimiz sizlar bilan olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritish. Lekin keyingisi boshqa maqsadlar bo'ladi. Olimpiadagi loyihalar ketadi deyilgandi. Ya'ni xohlasang o'sha olimpiada yo'llanmasini olib bergin kelmasa, hozirdan o'ynamay yoki chiqib ket degani bo'lgan. Bu biz shu yergacha kelishganmiz. O'sha payti mana misol keltirdim, Kurtuani misoli. Lunin oxirigacha olib chiqib berdi, Kurtua turdi. Juda ko'pchilik Luninchi dedi. Men Lunin 3-dan 4-ta gol o'tkazib yuborganiga o'z e'tirozlarim bor edi. U Yevropa chempionatida Ruminiyani birinchi o'rinda chiqarib yubordi. Xatolar. Shu sababdan. Agar Kurtua o'zini holatiga 50% ga qaytgan bo'lsa, Lunindan zo'r dedim. Va professional Ancelottiga o'xshaganlar Madrid Ronaldoni qo'yib yuborgan jamoa. Raulga chiqish eshiklarini ko'rsatib qo'ygan jamoa Luninga hisobot beradi. Luninning o'rniga Kepani olib kelishgan. Sa Lunin tura olmaydi deb olib kelishgan. Gap yo'q, raqobat qildi, otdi o'zini narxini ko'ta. Juda professional yondashuv, juda professional. Shunga o'xshab ketadi. Hozir boshqalar Ispaniyada o'qib turishibdi, Betisdan yoki Real Sociedaddan qayerdandir futbolchi kelyapti. Uchtaga Ispaniyada ham olib kelishyapti. Dominikanda ham aniq olib kelishayotgan bo'lsa kerak. Misrda Saloh bo'sh yurgan bo'lsa yurib ketdi, u ham kelishi mumkin. Yo'q, Saloh kelishi kerak edi, kelmaydigan bo'ldi. Mayli, Saloh hozir yangi murabbiyga juda ham kerak. Liverpulda butun tizim baribir yangilanyapti. Yangilanyapti, ular mavsum oldi yig'ilishlarda hal bo'ladi-yu, masalan, Ronaldo bilan birinchi konflikt shunda bo'lgan, kelmagan-ku endi. Bolasi qazo qilib qo'ygan degan gaplar ham keyin chiqdi-ku, lekin o'sha kelmagandan keyin u pressing masalasida uncha kelishuv bo'lmadi-da. Hamma boshqa narsa, marsiyallar bilan ishlagan, Amerikada yaxshi ishlashdi. Keyin kelgandan keyin birdan tarkibga jalb etildi. O'sha narsalar yo'q. Murabbiy chida-chida-chida oxiri yorilib ketib, ikkita tomon u intervyu berdi, bu zaxiraga oldi, ish qilib, ustidan kulgan degan bir ikkita almashtirishlari g'alati bo'ldi, hali afsonaga nisbatan bir xo'rlikdek bo'ldi. Saloh ham shu. Mana Shomurodov ham hatto shu yangi jamoa, eski jamoa bir savunaga kirganda u yoqqa bu yoqqa yuribdi-ku. Qaytgan paytida u ham jamoaga kerak bo'ladi deyilganda ehtimol to'g'ri tushuntirgan, keyin olimpiadada o'ynash imkoniyati berilganda o'ylaganimda hali voz kechsa bo'ladigan jihat. O'ynaymizmi, o'ynamaymizmi hali
jahon chempionatiga chiqamiz, chiqmaymiz, mahallada bo'ylagan. Bu balki katta musobaqa ham bo'lar. Shu bo'lishi mumkin. Xo'p, qarang, mana Timur aka Kapadzeni xarakteri va qo'llayotgan uslubidan kelib chiqib, bu olimpiadadagi raqiblarni qaraganda qanaqa uslub taklif qila oladi yoki taklif qilgani eng to'g'ri yo'l bo'lishi mumkin? Birinchi o'yinda himoya o'ynaymiz. Keyingilarda qo'rqmasak kerak. Keyingilarda ba'zi Dominik bilan Misr o'zaro o'yini bor, birinchi tur. Shuni ko'rib oladi. Tahlil qilinadi deb o'ylayman, lekin qolganlar bilan birinchi jamoa bo'lib o'yini olsa kerak deb o'ylayapman. Chunki Yaponiyalar bilan, kuchli Saudiyalar bilan birinchi raqamli bo'lib o'ynadik-ku. Bu jamoa tayyor. Va Timur Kapadze birinchi raqamlida o'ynamasa o'zini yaxshi his qilmaydigan murabbiy. Mantelli ham shunaqa ekan. Mantelli himoya yotdi, qila olmaydi. Himoyasini Turkiyani, bu hissiyotli Turkiyani himoyasini zo'r qila olmaydi-da. Qiyin. Buni ustiga milliy chempionatdan tuzib chiqibdi. Baribir ana Vekhorst yechib oldi, bir ikkita oxirgi golni urib tashlashdi. Bizda ham shunaqaroq mentalitet bor. Va Timur Kapadzeni futbolda ko'proq bu narsa elementlashi. Anaqada emas, Katanisda sal boshqacha himoya qaytanga ishonchliroq deb tuyuladi. 3ta himoyachi bilan qo'yganiga. Bu o'la qolsa ham 3ta himoyachi bilan o'ynamasa kerak. Yo'q, bo'lishi mumkin chunki o'rtoqlik o'yinlarida, ha, aynan Ispaniya bilan o'yin uchun. Ispaniya tayyorlanyapti-da o'zi. Ha, Ispaniyaga tayyorgarlik boshlangan, 3ta markaziy himoyachi va o'yinni o'zida hujumga chiqayotgan paytida bu 4ta o'zgarishi mumkin. Shunaqa bir Ispaniya bilan o'yinga menimcha tayyorgarlik boshlanib ketdi. Ispaniya bilan men o'zi aytmoqchi edim hozir, 3ta himoyachi bilan boshlamasa bo'lmaydi. Va markazda markazga qaytsa kerak ko'proq o'sha kuni yarim himoyachilarga aylansa kerak, Oston O'runov ham, Eldor Shomurodov ham. Chunki o'rta kamayib qoladi, 3ta himoyachi bo'lgandan keyin baribir bittasi balans yo'qoladi. Ha, uning uchun agar 3ta himoyachi bilan muntazam o'ynamoqchi bo'lsa, Shukurov bilan Hamrobekov olish kerak edi. Ular yoki ikkalasidan bittasini hech yo'q. Yo'q, ikkalasini olish kerak. Ular ikkalasi 3ta o'yinchida, bir yarimta, bir yarimtada. Abdurov Boriyevchi. Yo, ular baribir Otabek bilan ayniqsa Hamrobekov sarfli degan kilometrlarni qilib berisha olmaydi. 12 dan tepa bo'ladi har doim Hamrobekovda. Mashg'ulotlarda ham eng ko'p terlasa kerak deb o'ylayman. Mana bitta savolim bor hozir. Aynan mana shu bevosita mavzuga aloqador. Biz Osiyo Kubogi, U23 Osiyo Kubogida Yahujo bilan gaplashganimiz podkastlarimizda Diyor Xolmatovni bu terma jamoadagi o'yinni baholagandik. Men savol bergandim. Nega Diyor Xolmatov bu jamoada o'zini ko'rsata olmadi desam, Yahujo aytib o'tdi, bu jamoani uslubiga tusha olmadi dedi. Lekin mana vaqt o'tyaptiki, baribir Paxtakorda ham o'tgan yilgi Diyor emas. Shuning uchun aytmoqchimanki, Diyor Xolmatovni bu mavsumdagi o'yinlari pasaydimi yoki haqiqatdan ham jamoaga mos tushmayaptimi U23 jamoasiga? Endi murabbiylar futbolchilarni ko'proq biladi. Yaqinda Otabek Jo'rayev bilan Ravshan aka futbol sharhlashdi. Men o'zbekchasini sharhladim. Qaysidir o'yinni, bir muhim liga o'yinimi, O'zbekiston terma jamoasining o'yini edi. Shu anaqa ekan, Osiyo chempionati ekan, Saudiya bilan o'yin. Eng og'ir o'yinimiz bo'ladi, chorak finalda. Hal bo'lmagan-ku, lekin shu og'ir edi. Birinchi bo'lim, o'sha gol ketmaganimizda rasvo bo'lishi mumkin o'yin edi. Shunda tanaffusda chiqdik-da, tanaffusda shunda uchrashdik. Men birinchi navbatda Jasur Jaloliddinovni o'yin davomida juda ehtiyotga chorladim. Ehtiyot bo'lish qiziq qon boshqa. O'zi yaqinda Farg'onada ko'rishib qoldik. Oshirib yubordi o'shanda, men vatan uchun qizil olmayman, vatan uchun berilgan boshqasi. Saldan keyin qizil oluvdi, Telegramni topolmay qoldim. O'sha kuni ham sariq oldi. Sariqdan keyin ikkinchi sariq olmaslik uchun almashtirdi-da. Nefchi bilan kimmidir o'yinni sharhlagandim, borgandim. Aniq qiziqqondi juda. Qiziqqonlik bor. Shuni aytdim, keyin mana aytdimki, men o'zi qiziq savol javob bo'ldi. Norchayev kelasi kelishdi, rasmga tushdikda, ular rasmga tushdi. Men o'zimni olimpiada ishtirokchisi deb tasavvur qilyapman dedim-da, ular ikkita joyda turdi, qo'ydi ham. Endi Norchayev kulib turibdi, tezroq bo'lay, gaplashib ol, rasmga tushib ketaylik demoqchi. Jasur endi aytmoqchi gapi bor. Gaplashmoqchi-yu, yaxshi samimiy gaplashib turdi, hech anaqa yo'q. Mana bitta gapim bor edi, sal. Balki shu sal oshirib yubordiz. U anaqa bola-ku. E'tirozni bildiradigan bola. Nima deb oshirdim so? Men terma jamoa uchun, vatan uchun unaqa o'tib ketmayman-da.
Men şu vatan için kızışıp getirdi böyle ben dedim. Oh. Yani şu vatan için böyle dedi uyan. Bu da hiç kanak kanak yok dedim. Şahsi işlemsi negatif yok. Yok. Ha, yok. Şahsi mesleği gibi tuttu. Degenden ki bu şekilde sarı aldı. Keyin kimdir de Abrorla şahlagandik Jora qo'lidan borib. Abror sharhda etdi o'shani. Xayrli gap bilan gaplashuvdi boshqa deb Orif bilan kela sharhlab o'shani esda bo'ldi. Endi o'zi bo'lmaganligi uchun, o'zi ishtirokchi bo'lmaganligi uchun sal yumshoqroq gapirdi. Men bo'lsam o'sha hozirgi tonda gapirardim-da, Jasurjon deb turib. Bunaqa fint deb. Buna qo'pollik. Anaqa deyim bu Neymarga nisbatan ishlatilmagan deb. Jasur gapirdim ben. Mavzu çarxib ketib qoldi. Roshan aka. Tanaffusda. Men Bo'riyevga hayronman deb turib, Bo'riyevni gapirib ketdi. U uzun ushlayotgan zo'r. U raqibga men to'g'risi faqat bitta o'yinchiga qaragan ekanman. Bilardim, sochim Bo'riyevda shu narsa borligini. Va o'shandan keyin aytdimki, bar murabbiylar hamma tomonlarni biladi-da. Hamma tomonlarni biladi. Sharhlovchi men kirishib ketsa ham, futbolchilar bilan tanish bo'lsa ham, boshqa kir detallar bilan tahlil qilsa ham, u yashamaydi. U hamma tomonni bilmaydi. Nisbatan teparodan qaraydi demoqchisiz. Yuzakroq bo'ladi, iloji yo'q. Bu narsa bilan boshqa futbolchiga e'tibor qaratgan, yo anaqa jasur ushlaydi o'zini. Dedi o'shani. Ya, hayb ushlab oladi. Unda muammo yo'q. Abdurov butunlay o'zgargani meni xursand qilyapti. Keyin ikkinchi bo'lim Abdurovga qarash boshladim. Abdurov hatto qizil kartochka olib bermoqchi ham bo'ldi bitta o'yinchiga, boshqa keyin ham o'sha olib berdi ham. Keyinchisida. Butunlay teskari manzara bo'lib ketdi. Demak, oldin xuddi shu odamdan O'zbekiston 23 qorda yutib kelgan payti bir futbolchi haqida gaplashganimizda shart emas yana kimligi? Jasur Yaxshiboyev. Shart emas kimligi? Shuncha almashtirdi. Bu butunlay futbol esdan chiqarib qo'yish mumkin. U o'zi bilan o'zi kelishib olish kerak degan tiladi. Shunaqa narsalarni murabbiylar biladi-da. Shuning uchun Diyor Xolmatov agarki hozir aytayotganingizda paxtakorda ham o'sha o'sishi kuzatilmagan bo'lsa, undagi bu jihatni bilishgan. Va odatda kimlar o'smaydi? Yo uslubga moslashmagan futbolchi o'zini sindirib moslashmagan. Yoki uslubdan tepa bo'lsa ham, keyinchalik boshqa klubda isbotlash kerak shuni. Yanada katta sahnaga chiqishi. Ikkitasidan bittasini qila olmagan bo'lsa, undagi inqiroz, undagi pasayish u o'sha paytdagi to'g'ri yondashuv bo'ladi murabbiylar tomonidan. Plus yana bitta narsa aytib ketay, aynan shu masala borasida. Men xarakterini bilmayman uni. Unga yaqin tanishmasman. Sizlar bilsangiz mayli. Aynan shu masala bo'yicha Diyor bu mavsum boshida Paxtakordan ketmoqchi bo'lgan. Unda Italiyadan taklif bor edi, unda bir nechta xorij jamoalari Rossiyadan bor edi. Endi Rossiya-ku biz uchun xorij bo'lmay qoldi. Unda Italiyadan rostdan taklif bo'lgan. Ya'ni 1+1, bir mavsum ko'radi, yaxshi yoqsa-ni olib qoladi. Paxtakor katta kuch sarflab olib qolgan jamoada va shu narsa ham baribir unga ta'sir qildi deb aytib o'tdi bir murabbiy suhbatda. Unga shu narsa ta'sir qildi baribir. Agar ta'sir qilgan bo'lsa yaxshi emas. Chunki qaytanga Suares yarim yil qolib ketgandi. Barselona ketishdan oldin. Bir yilga qolgan va shunaqa qaytgan haqida intervyular bor. Qayta olmaydigan bo'lib qolgan. Ba'ziga birinchi marta kelganda boshlanadi-yu. Qaytishganda 13-chi yil qaytgan. Hamma jim turib qolgan hali Soniyaga. Keyin o'zi klub boshqargandagi amali mani deyishgan. O'sha yili sal qolgan chempion bo'lishiga dahshat o'yini borgan. O'sha Jerardli yiqilgan yil o'sha bo'lsa kerak. Keyin jahon chempionatiga butunlay boshqa figura bo'lib borib, keyin ishlab qo'ygan uchun Realga bormagan, Real aniq qilgan, rad qilgan uni, Barselonaga borgan. Ya'ni professional shunaqa o'yina beradi. Ya'ni u o'zi talab qilgan, bo'ldi ketdim degan joyida Chelsea ketmoqchi bo'lgan, shunaqa bo'ladi. Ketdim degan joyida to'xtatilgan, hamma narsa ketgan va eng zo'r Liverpooldagi eng zo'r xotiralar saqlanib qoladigan mavsumini o'sha yil o'ynab bergan. Men shuni professionalizmni bilaman, men to'g'ri yondashuvni bilaman. Agar futbolchi shu narsalar bilan o'zini faoliyatini ikkinchi darajaga tushirib qo'ysa, bilmadim endi haqli Italiyaga bormaslik kerak. Men bilmayman hozir. Endi ishtiyoqqa ham ko'p narsa bog'liqda, bo'ya o'zingiz yo'q, yo'q. Baribir futbolchi uni hayoti o'ziniki. So'zingiz boshida aytdingiz-ku, agar o'zini shu o'ynayotgan ligasidan, jamoasidan baland ko'rsa,
u endi baribir boshqa jamoaga o'tib isbotlashi kerak degan ma'noda. Endi juda yuqorilab ham ketmagandi. Yoshiga nisbatan intellekti maydonda qaror qabul qilishi yaxshi, lekin juda yuqori. Masalan, Paxtakorda birinchi raqamli futbolchi emas edi. Endi o'tgan yil, bu yil emas, o'tgan yilgi mavsumni ikkinchi yarmini oladigan bo'lsa, men birinchi raqamli deb ayta olaman Paxtakorni chempionlikka tortib ketdi. Bar jamoaviy o'yin deganda, jamoaviy o'yinga tushmasdik bordi. Az G'aniyev ham kelmadi, shuni tushuntirishdi-ku. U uchta markaziy yarim himoyachilar bo'lish kerak. 4-3-3 da yaxshi yoki qanaqadir unga erkinlik bo'lish kerak. Kross misol uchun mana Germaniyada Andrey o'ynagan paytda o'zini yaxshi his qildi. Andrey ko'proq energiya sarflab turib, unga hududlar ochib berib turib, pastla oxirgi muhim uchrashuvda qolib ketishi mumkin bo'lgan futbol faoliyatini yakunlashi mumkin bo'lgan o'yinida Andrey qo'ymadi, nagisini xato qildi, aniqan qo'ydi. Emrejanni qo'ydi. Emrejan qo'yilishi sababi keyin o'zi yetib o'tiribdi, Rodrini to'psiz qoldirish uchun edi. Rodrini birinchi bo'lim quvlab yurdi, bu bo'lsa Pedrini tep jarohatlab, butunlay asabiylik boshlanib ketib, oxirgacha Kroos oxirgi o'yinini sal qolmadi, juda yomon taassurotlar bilan tugatdi-da. Va o'zi 70 daqiqali o'yinchi hozir. Realda ham hech ham uni 90 daqiqa, 120 daqiqa o'ynatishmaganda har holda. Yo Modrich o'ynaydi birinchi qismida yoki Kroos o'ynaydi, almashtirib shunaqa qilib turib yetib olishyotuvdi. Haliga zapas balonni qo'yib, bu yoqqa qo'yib borishyotuvdi. Chunki yosh katta baribir energiyasi oldingidek emas. O'zi Kroos unaqa ham bo'lmagan. Bir o'rtada haliga Rikelmeni gapi bor, Kroos uyga borib, haliga vanna olmasa kerak, dush olmasa kerak degan. Terlamaydi deganda. Yurib futbol o'ynaydi deganda. Shunaqa xatolar bordi. G'aniyevda shu narsa bordi deb o'ylaganman. Buni endi detal bilan murabbiydan so'rash kerak va murabbiy aytsa bilamiz-da. Ko'p aytmaydi hamda. Qanaqadir men murabbiylar tomonida bo'laman demoqchiman. Nimadir muammosi bo'ladi. Olib ketilgan 3 ta futbolchi masalasida fikringiz qanday? Siz kimni kutgandingiz, kimni kutmagandingiz? Men qoyil qoldim. Ya'ni hujum chizig'ida 2 ta futbolchi endi hujum fazasi hisoblanadi va himoyachi. Endi boshqa joyda ham aytdim bu gapni, o'tda ham aytaman, chunki men bu fikrimda o'zim, bari mualliflik sig' bo'lgan fikrim. Yoki yana bitta variant bor edi. Yigit bitta gapiradi derdingiz-ku. Sizlarda ishlatilgan o'sha. Timur Kapadze o'yin istalgan murabbiy o'yinni markaz futbolchilari qurishini biladi. Markaz manikadan. Markazga aralashtirmayman. O'zimni yigitlar. Ya'ni himoya har qanaqa tizimda ham u himoyachilik qiladi. Himoyachilik qilib to'g'ri, ba'zi klublarda yarim himoyachiga aylanib ketishyapti. Jo unchalik emas u bunda. Chuqurlashmagan. Ha, Ispaniya bilan himoyalanadi-ku. U paytda himoyada boy aytilgandek 3 ta himoyachi o'ynasa lider bo'lgan, 3 ta himoya bilan ko'proq nasafda ham terma jamoada ham shu narsani ushlab tura oladigan, distansiyani ushlab tura oladigan, buni ilmini zo'r biladigan Aliqulov oldi, bu tushunarli. Oldingi chiziqda Eldor Shomurodov istalgan sistemada, istalgan futbolda o'ynab keta oladigan futbolchi, shuncha futbol ko'rib keldi va tabiati ham yoshlar bilan bir omuq to'lib ketadigan. 2 hafta farq qiladi. Kulib ketadigan yigit, naqacha bitmay chalik kibr k harfini ham qilmaydigan bola bilinib turadi. Oston O'runov, o'ylashimcha o'zi ikkita qanotam deb o'ylayapman. Oston O'runovda teskari narsa, misol ba'zan futbolchi o'ziga olinadigan jihatlar bor-ku. O'shanda endidan mahorat ishlaydigan futbolchi olingan. Sal cho'chimaydigan. Ha, shu tomoni bor va agressiya qila oladi. Buni tushundim oldin. Lekin mana bu o'rtada na Hamrobekov ko'proq topsiz ham yugurib beradigan, o'zini taklif qiladi. Na Pirlo darajasida o'zbek futbolda o'yinni qurib berishi mumkin bo'lgan otabeyni olinmagani o'zini o'yinini qimoqchi baribir. Chunki markazdan boshlanadi, markaz himoyaga ham javobgar, orqaga qaytayotganda hujum boshlanayotgan paytda bular qiladi. Shuning uchun men shunaqa chiroyli bir da'voni ko'rdim. Men o'zimni futbolimni qo'yaman, sizlar hozirgina yordam berib turasizlar, hujumda aniqroq tepasizlar, himoyada sal ko'proq yugurasizlar. Ko'proq yordam berasiz. Lekin bir mutaxassis bilan aynan shu masalada gaplashganimda bir fikr. Mutaxassis bundan zo'r gap gapira olmagan, aniq ishonch. Yo'q, bu mavzuda emas. Yarim himoya mavzusida. Shu zo'rga to'g'dim deb. Sherlarni buncha qiynab to'g'ri. Bunga shubha yo'q. Abdurov Boriyev Hamrabekovni darajasiga yaqinlashdi. Otabekka yetib qoldi deb aytdi bir mutaxassis futbol murabbiyi. Abdurov bu yil Paxtakorga keladi.
va aynan Hamrabekovning pozitsiyasiga kelyapti. Va ko'rasiz, mavsum oxirida tenglashadi Hamrabekov bilan, Otabekka yetib oladi deb aytib o'tdi. Unda potensial katta edi va balki Timur aka aynan shunga ishonayotgandir. Yo, bar o'yin, o'yini ham bor-ku, o'zini aniq dogma biladi va Timur Kapadze O'zbekistonda yagona Kapadze yaxshi ma'noda dogmatik murabbiy edi, ya'ni o'zini futbolni qurmaguncha ham Artetaga o'xshab turib, birinchi kelgan paytda himoyada o'yini berib kubok ham olgan Arteta. Lekin bironta bir intervyusida roz bo'lganini ko'rmaganman. Chunki bu butunlay boshqa narsa uchun kelgan. Mana hozir nima uchun kelganini ko'rib turibmiz. Kapadze ham shunaqa. Kapadze ham birinchi o'yinda himoyada o'ynab beradi, lekin keyingilarda o'yin qurish masalasida o'zini total ustunlikka ega bo'ladigan futbolni qurishga harakat qiladi. O'sha Dominikan Respublikasi bilan ham, Misr bilan ham umid qilyapman-da shunaqa. Chunki boshqalar nima qildi-da? Saudiya bilan ham jussasi yetishmayapti. Iloji yo'q. Jussa bilan teng raqobat taklif etdi. Boshqa narsada Saudiya hech narsa taklif qila olmadi. Ko'rganmiz. Lekin baribir o'sha futbol bilan chiqib ketishga urindi va oxirida kiritilgan gol ramziy ma'no bo'ldi o'shanda. Ya'ni Abbos ham pasi o'zi zo'r bo'ldi, gap yo'q u. Jasur boshladi. Jasur kiydi, aytmas Abbos pas. Yo'q, Abbos pas berdi. Pas berdi, to'g'ri. Jasur boshladi outdan hujumni. Ha, outdan pressing qilib turib olib qo'yildi va hammasi zo'r qilindi, lekin Norchayev hayotida shu paytgacha ham qilmagan va bundan keyin ham qilmaydigan fintani qildi. Bilmayman, agar ko'rgan bo'lsanglar. Raul. Raul bo'lib ketdi. Yuqori plankani ko'rdi. Chunki shu gol bo'lmasa, shu joyda chiqib ketmasak, yana rasvo bo'lish. Jismonan ular ezib qo'yardi bizni kechdan. Ikkinchi bo'lim juda og'ir bo'lardi. O'zi hozir yarim himoyachi omad deyapsiz-ku, boshqa. Hozirgi holatdan taxminim bo'yicha biz o'zi terma jamoa bulardan olgan-ku yarim himoyachilar. Ha. Ya'ni Katanesni Osiyo Kubogida qo'llagan taktikasini ko'rsak kerak. Katta ehtimol, ya'ni oldinda uchlik: Abbos, Oston, Shomurodov va Jasur Jaloliddinov bilan Buriyev ortda ham himoyalanayotganda boshqada. Ya'ni oldinda tezkor qarshi hujumga asoslangan jamoa ko'ramiz, katta ehtimol menimcha. Uslub, ya'ni 5-2-3. Lekin Timur Kapadze Katanesdan farqli ravishda pressingga ko'proq e'tibor beradi. Katanes zamonaviy emas, eski murabbiy emasdek tuyuladi menga. Bir o'rtada qopchatgan, tejik topgan, o'sha joyda turibdi. Qarashlari shunaqadek tuyuladi. Bir narigi tomonning futboli, lekin baribir o'rganib yuradi, biladi, ustida ishlaydi, bunga shubham yo'q. Timur mutlaq hozirgi trenddagi futbolni ko'rsatgisi keladi o'zi ich-ichida. Ya futbolchi qo'ldan kelgancha harakat qiladi. Buni amalda ko'rmasligimiz ham mumkin. Shunda o'ylashimcha Eldor Shomurodov Roma'dan keldi, Genoa'da o'ynadi, Barcelona'da o'ynadi. U futbolda 3-tami 4-ta o'yinda bo'lsa ham yuqori pressingli futbol qilgan. Iloji yo'q. Va Ranieri ham boshqasi ham u ilmni bergan, u ilmni biladi. Shuning uchun Eldor boshqa paytga qaraganda ko'proq pressing qilsa kerak, ya'ni to'psiz o'ynasa kerak deb o'ylayapman. Abbos buni biladi. Abbos shu maktabdan chiqqan. Oston O'runovda sal shubha bor shu masalada pressingda ishlashda. U alohidalik futbolchida va u boshqa mavzu. U anaqaga alohida jamoa. Yo'q, unda kerakli paytda otadigan qurol uchun olingan, qarshi hujum uchun, barqarshi hujumlar bo'ladi. Ko'p bo'ladi bo'ylayman. Hatto Ispaniyada tashqari ham bo'ladi. Unda zo'r haqiqatan qochib ketish boshqa narsa. Haligi tennisda yoshligimizda o'ynardik. Har bitta yutuqqa bitta ball beriladi-yu. Bitta ochko beriladi-yu. Gugurt qo'yilardi, bilsanglar. O'ynaganmisiz, o'ynamaganmisiz? Gugurt urusa 6 ochko beriladi. Yutqizib turgan bo'lsa ham o'shanga o'shani poylab o'ynalardi. Ya'ni tennisni mohiyati yo'qolib qolardi. Stol tennisi aytayapman, gugurt qo'yiladi, bundan uzun. O'shani poylasa 6 ochko birdan qo'shiladi. Yutqizib turgan bo'lsa ham yutadi. Men shu 6 ochkolik yurishda tushunaman Oston O'runov. Juda ani ochkola yetmay turgan paytda Ostonni effekti chiqishi mumkin. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, formada ham boshqa. Bu jamoaga yarim himoyachini qo'shish iloji ham yo'qdi. Hozir iqtidorli sanalgan Diyor zaxirada qoladi, katta ehtimol. Faqatgina ikkita futbolchi qoladi. Qo'shsa qo'shardi. Misol yetmayapti deb hisoblasa, lekin o'yin qurish e'tibori bilan Hamrobekov bilan hozir kim edi? Otabekov, Beshkurov kelsa bo'ldi. U o'zini futbolini qo'ymaydi ham, aniq Katanes futbolda o'ynayverishadi.
Chunki shu futbolni qilishyapti. Shu futbolda o'sgan u yigitlar nisbatan yaqinroq. Timur Kapadzidze sal boshqacharoqda, ya'ni futbolchilarni almashuvi, boshqa hujum chizig'idagi o'yinchilarga tushuntira oladi u narsani. Ular orqaga qaytishi mumkin, boshqa ob-havoni qiladigan yigitlarni almashtirmagani baribir yaxshi. Ob-havoni qiladigan yigitlar haqida gap ketsa, menda bitta savol bor edi kelinglarga. Osiyo chempionatida, Olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritgan Osiyo chempionatimizda Abbosdan juda ko'pchilik boshqa daraja kutgandi musobaqada, lekin Jasur Jaloliddinov ko'proq liderdek ko'rindi o'yinlarda. Tutishi, o'zini vaziyatlarda yordam berishi. Bu Olimpiadada qaysi biri yorqinroq ishtirok etadi deb o'ylaysiz? Qaysi biri oladi o'ziga og'irlikni agar ikkalasidan bittasini aytish kerak bo'lsa? O'zi bilan hali Eldor bilan Masharifga o'xshab ketishadi. Shunaqa, shunaqa. Misol, Eldor o'zini futbolni o'ynayveradi. Sardorlik bog'ichi taqilgandan keyin birinchi bo'limda muvaffaqiyatsizlikka uchrasa Eron bilan 2-2 borib, shunda ikkinchi bo'limda men Eldorni hayotimda unaqa vajohatli ko'rmagandim. Hattoki haligi taktik munosabat qildi-ku. Chap tomonga o'tkazib. Yo'q, men taktikani aytmayapman. Qitmirlik qilib turib, jamoadosh bor-ku, Sardor Azmon. Itarib tashadi-yu. Oldingi hazillaring ketmaydi dedi. Olding indamagan boshiga qo'yib to'pni o'ylantirib sharlagan payt esimda. Eski do'stlar deb turib, Davron hali mashhur qo'shiq eshitdi. Bunda shu narsani ishlatayotgan paytda urib tashadi, u bilan ham urushdi, tortishdi. Mana shu joyda indamagan odam bir jahli chiqsa, chegarasini bilmay qoladi-yu odam. Eldor shu narsani ko'rdim va bu narsa vaqti kelganda ishlaydi deb o'ylayman. Xuddi shu narsa Jasur Jaloliddinov eng jahli chiqqan holatini tasavvur qila olamiz. Abbosniki juda qiziq. Abbosniki menimcha baribir chiqadigan paytlar keladi Ispaniya bilan o'yinda. Ayniqsa agar Villarreal muvaffaqiyatli bo'lgan bo'lsa, o'sha mamlakatga borishi uchun ham aynan birinchi turda ispanlar bilan bo'ladigan o'yinda eng asosiy ishni qiladigan figura bo'lishi kerak edi. Faqat uni o'sha jahli ham chiqmaydi-da. Kulib turadi. Birinchi daqiqalarda Saudiya bilan o'yinda esimda chopdi bittasi chap qanotda. Shu joyda 4-5 marta Neymarga o'xshab aylansa o'sha bolaga qizil berardi. Shuna holat edi-da. Turib hakam ham bunday qaraydi, butun deydi, o'ynab ketdi-da. Lekin bu narsani tushungan, misol uchun o'rtadagi Bo'riyevlar provokatsiyaga provokatsiya bilan javob berdi-da, oxiri qizilni ham oldi. Hech qanaqa buladan chiqmadi. Ular ham Bo'riyevni zo'r o'rganishgan, Bo'riyevga rosa qilishyapti, Bo'riyev turib berdi va oxiri o'zi ularni quyushqondan chiqardi-da. Jasur ham buni biladi. O'sha Jasur chegarada ushlab qolsa o'zini ushlab qoldi, lekin raqibga nisbatan provokatsiya qilmaydi-da. Jasur o'zini futbolni o'ynayveradigan tipdan, bari yarim himoyachi emas-da, u yulduz futbolchi. Buni sal past ko'rish ham mumkin. Olimpiadada xudo xolisa hali vajohatli Abbosni ko'ramiz deb o'ylayman va lider ko'proq Abbos bo'lsa kerak. Agar ruhiyat Eldor deb o'ylayman baribir lider. Yo, ruhiyat tomonidan solishtirilsa mana. Chunki Eldor uzru, Eldor hali birovni o'rniga kelish degan narsa bor-ku, bir hamma his qiladi deysiz. O'shancha ikki baravar ko'proq o'ynab berish kerak deb kelasiz. Himoyada Aliqulov turadi. Ham Aliqulov har doim o'zini tempida o'ynaydi, chunki himoyachi hech qanaqa motivatsiya kerak yo'q. Ispaniya bilan o'ynab turgan paytda o'zi zo'r o'ynamas iloji yo'q-da. Eng zo'r o'yinni o'ynamasa qayerga boradi? Lekin oldingi chizig'idagilar sal dangasaroq bo'ladi, sal har xil o'yini bo'ladi-ku. O'sha tomondan Eldor bilan Oston juda ko'p hali yukka olish kerak. Chunki ular rostdan ham spotlab berishlari kerak. Haqiqatan shu joy to'g'ri qo'yilgan va yaxshi ham qo'yilgan ekan, bularsiz rasvo bo'lar ekanmiz degan fikrga olib kelishlari kerak. Xo'p, agar ruhiyat tomonidan solishtirilsa, ya'ni Masharif bilan Shomaga o'xshatdingiz-ku, Masha Shomaga. Qaysi biri Masha, qaysi biri Shomaga yaqinroq? Bilinib turibdi-ku. Jasur Jaloliddinov. Jasur Jaloliddinov. Masharif. Familiyasi Jaloliddinov-ku. Jaloliddin Masharifga yaqinroq. Abbos tabiatan yurishi, kulib turishi Eldorga o'xshamaydi. Yo'q, o'xshaydi. Kulishi ham o'xshaydi. Xo'p, qaysi biri porlashi mumkin degan savolingizga menimcha ko'proq Abbos deb javob bergan bo'lardim, chunki bu jamoani baribir o'sha xayrlarga ko'p aytib o'tdilar-yu, birinchi o'yindan biz birinchi o'yinning o'zidayoq qarshi hujumga chiqayotganda baribir oldindagi 3 ta futbolchimiz tezkor va kreativ yondashadigan futbolchilar bo'lgani uchun ham
Abbosda nisbatan imkoniyatli yuqori, chunki Jasur Jaloliddinovni ayrim o'ylarda Superligada ko'ryapmiz u kayfiyat nuqtai nazaridan kayfiyati zo'r bo'lmasa o'yin ochilib ketish juda qiyin bo'lyapti. Shu omillar sabab baribir Abbosni imkoniyati, porlash imkoniyati yuqoriroq. To'g'ri, u nomdor bo'lgani uchun balki raqib uni yopib qo'yar dermiz, lekin uni bitta ustun jihati bor. Oston bilan Osiyo Kubogida ham ko'rdik-ku, tinmasdan joy almashib, hatto hujumchi o'rnida ham paydo bo'lyapti. Ikkita pozitsiyada emas, uchta pozitsiya ham bo'lib ketib qoladi, ha. Shuning uchun baribir uning imkoniyati yuqoriroqda. Jasur Jaloliddinov nisbatan endi ikkalasi mundoq qarasa teng hali bo'ybasda. Lekin yarim himoyachilarni haligi qarshi hujumga chiqarayotganda hujumchilar yoki boshqa pozitsiya futbolchilari yiqitib yoki tepib to'xtatib qolish imkoniyati yuqorida. Abbosga baribir to'p yetib boradi-da. Masalan, 5 tadan 2 tasi yetib borishi mumkin, 2 tasida nimadir qilinadi. Shuning uchun baribir Abbosniki yorqinroq chiqadi. Menda biroz boshqacharoq fikr ekan. Menimcha bu Jasur Jaloliddinovga atalgan musobaqa bo'ladi. Bu, ya'ni o'yin plani, o'yin qurish masalasida hozir Jasur o'zini so'nggi 4 yil ichidagi eng zo'r sport formasiga kiryapti. Eng zo'r, bunaqasi avval bo'lmagan. Qozog'istonda ham, Rossiyada ham, Olimpiyada ham, Neftchida ham o'zining eng zo'r sport formasiga kirib kelyapti. Abbosni menimcha 1-2 yildan keyin yana bitta katta musobaqa bo'ladi. Abbosni musobaqasi oldin bu menimcha Jasurga atalsa kerak bunisi. Chunki ruhan, mental holati Jasurniki yaxshiroq hozir. Ya'ni u lider sifatida ketyapti va yana agar sardorlik bog'ichini bermasdan o'zi taqib tushsa ham men hayron qolmayman. Birinchi o'yinga. Bir tomondan men qo'shimcha qilmoqchiman, hali qo'shilish ma'nosida hozir o'ylab qoldim. Abbos hozir yuqori ligaga chiqdi-da. Bu o'zini yaxshi ma'noda festivalni ko'rsatish kerak. So'nggi imkoniyati bu. Yosh iqtidorli degan nomni oqlashni so'nggi imkoniyat Jasur uchun bu. Shu tomondan Abbos o'zini ayasa albatta Jasur chiqishi mumkin. Lekin Olimpiada degan maqomni tushunib o'ynasa Abbos boshqa Olimpiada bo'ladimi, bo'lmaydimi? Gap Villarrealda emas, La Ligada emas, Ispaniyada emas. Boshqa darajani yo'q qolishi ham mumkin. Bitta narsada, masalan, Jasur Jaloliddinovga Superligada masalan xaridor bo'lishi mumkin, nechidan tashqari, lekin Abbosga masalan Germaniya hali aloqaga chiqyapti. Masalan, endi juda safimga qo'shib olaman demasa ham transfer ma'lumotlarini so'rayapti. Villarrealdan masalan qiziqishlar bor, hali qay darajadaligini bilmaymiz. Ya'ni o'shalarga isbotlash uchun ham baribir ana shu qarshi hujumlarni qanchadir qismidan foydalanishga harakat qiladi. Hozir bizda baribir bunda o'ylab qarasa, yarim himoyadan ko'ra hujumchilarimiz o'zini ko'rsatishi kerak. Shomurodov jamoa topish kerak. Romaga qaytgani bilan hali Romada o'ynamaslik ehtimol baribir juda yuqorida, boshqa jamoaga jaraga yoki transfer huquqini sotib olish variantini ko'rib chiqiladi. Oston yana Osiyo Kubogida bo'lganidek boshqa jamoaga o'tish imkoniyatini ko'rib chiqishi mumkin. U ham yana boshqa jamoalar qiziqishi transfer, ya'ni mavsum yakunlandi-yu, transfer oynasi. Shuning uchun ham baribir hujumdagi futbolchilarimiz imkoniyati ancha yuqori porlash uchun. Shu o'rinda musobaqa setkasini tuzib berishingizni so'ragan bo'lardim. Biz buni suratini tayyorlagan holda efirga qo'yib ketamiz. Hozir bir nechta savollar bor. Qarilaka Hamidov, Bezid Kesayev va o'zim ham bersam beraman. Uchalasini mana shu yerda ketma-ket suratlari bilan tomosha qilish imkoniyatingiz bo'ladi. Xo'p. Endi so'nggi savollarni beraman. Aynan shu musobaqa masalasida nima deb o'ylaysiz? Timur Kapadze agar muvaffaqiyatli ishtirok etadigan bo'lsa, Olimpiya terma jamoasi bilan mavsum oxirida kontrakti tugaydi Olimpik bilan va Olimpik Mobiuzda xuddi Timur Kapadzega o'xshagan yana bir iqtidorli murabbiy ishlab kelyapti, Farhod Nishonov. Xo'p, Kapadzening keyingi manzili qayer bo'lish kerak sizning versiyangiz? Terma jamoa. Shtabidami yoki Katanisning o'rnidami? Katanis o'z va'da berdi, bir marta yana kelmasam, hali maktabda va'da berardik. Bitta dars o'tkazib, dars o'tkazib olsam, xolasi ham o'lgan bo'lardi, hammasi ham hech kim qolmagan bo'lardi. Hech kim qolmagan bo'lardi. Katanis shunaqa dars o'tkazadi deb o'ylayman. Va kapatsiya davom ettirgan. Chunki sezib turibdi-da hozirgi holatni. Hamma bilib turibdi. Men hech qachon bu darajada O'zbekiston murabbiyi, masalan, xorijlik murabbiydan ustunroq holatda ko'rmaganman. Ketsa hech qanaqa solishtirilgan kelgan paytda. Har doim ketgan, ko'pir ham ketgan yoki undan oldin juda ko'p murabbiylar ishlagan-ku. O'shani ketgandan keyingi kelgan murabbiylar go'yoki
dalda tariqasida undan hech narsa talab qilishmagan, bo'shlig'ini to'ldirib berishgan xolos. Jimjitlik, rahbariyat o'zgargan, shu vaqtda bir missiyasini bajarib beradiganday bo'lganda, hozir unaqa emasdi, chunki jahon chempionatidan oldin olimpiadaga chiqildi-da bar. Fakt. Va birinchi marta. Va futbol o'ynab chiqdi. Hech qanaqa eng zo'r avlodni olib kelib boshqa qilib o'ynatmadi. Avlod zo'rdir, gap yo'q, lekin u avlodni yetishtirish uchun ishladi ham, faqatgina Temur Kapadze emas, lekin Temur Kapadze bar eng anaqa ilg'or bo'lib turdi-da. Temur Kapadze uchun qurildi, hali asarlar yoziladi-yu. Qahramonlar uchun. G'ani Azam uchun yozilgan Oltin devor deyishadi-yu. Oltin devor kim yozgan? Misol. Mana bir boshlovchilik qiling. Erkin Vohidov. Shuni hech kim Erkin Vohidov deb o'ylamaydi. Said Ahmad deb bo'laydi ham. Hamma Erkin aka bir yozib qo'ygan. 45 sharsir bu joy nima? Yosh avlod hayron bo'lmasa. Kechqurun 12 da G'ani Azam. Tosh, tosh, tosh deb chiqasiz. Beshar bo'l. Xullas, nimani gaplashyotdik o'zi? Nima deydi hozir? Hozir nima deydi? Xo'p, Temur Kapadzeni keyingi manzara haqida gap ketyapti. Keladi, olimpiadada ishtirok etadi, olimpik bilan mavsumini yakunlaydi. Men terma jamoada ko'ryapman, boshqa biror bir klubni oladigan bo'lsa ham bor-ku. Sal g'alatiroq bo'lib qoladi Temur Kapadze. Shunaqa muhitda murabbiylik qildiki, 3 yil unga birorta na hokim, na rahbar hech kim bosim qilmadi-da. Toza hali bir sport kanalini ko'rsatuvda aytgandim. Temur Kapadzening eng katta yutug'i Temur Kapadze uchun emas, shunaqa holatni taqdim etishganligi uchun men shu tepada turganligiga rahmat demoqchiman. Temur Kapadzeni o'zbekni futboldagi kirchir joylarga aralashtirishmagan uchun. Aralashmadi. Chunki uslub qurayotgan paytda u germaniyalik murabbiylarga o'xshab turib, 3 ta 4 ta xohlaganini qildi-da. Bunga qo'yishmaydi hozir. Bironta hozir Vodiy klublarini olsin yoki boshqa viloyat klubini olsin. Natija darhol. Mana boy ham aytyapmiz-ku, 2 yilga, 3 yilga zo'rg'a sabr qilishyapti. Bitta o'yinda natija bermasa, Beshiktosh bilan shartnomalar bekor qilib tashlanadi, misol uchun. O'rtoqlik o'yinlari. O'rtoqlik o'yinlar. Shuning uchun buni o'zi mana shu munosabat o'zi zo'r bo'lgan. O'zlar bilgan, bilmaganmi, lekin Temur Kapadzeni faqat futbol bilan, ilm bilan shug'ullanishga majbur qilishgan. Mazza qilib ishladi va shuning uchun borgan zahoti yo'q intervyularda yoramiz, yirtamiz, bemalol gapirdi. Bemalol, chunki buni katta baza bilan kelmasa odam ertaga teskarisi bo'lib ketsa hayti bor-ku. Bu yog'ini bu yog'iga umuman qo'rqmasdan gapirdi. U guruhdan chiqib olib, umuman gol o'tkazmaymiz deyish uchun odamda katta yurak bo'lish kerak. Yoki rostakan orqasida rostdan baza bo'lish kerak. Ishongan va unda baza bor edi-da. Shu bazani o'zidan o'zi to'g'rilab qolmadi, 3 yilda mana shunga imkoniyat berishdi. Shuni agar bir klubga qo'shadigan bo'lsa, o'sha aralashtirishgan bo'lishadi. Siz versiz. Endi terma jamoadan ko'ra bitta klub kerakmi-kin deb qolamanda, chunki terma jamoani baribir hozir Katanis quryapti-da. Katanis futboli bor, Katanisni qarashlari uslubiga. Endi kasal bo'lib qolsa ham-chi, anu gapni mahalla bir boshqa ma'noga burib yuboradim deb qo'yamanda. Sirani tekshiruvdim-da. Keyingi manzili? Birorta klub. Qaysi klub? Chunki hozirgi paytda menimcha 3 ta variant. Paxtakor, Navbahor, Neftchi. Qaysi biri moschi? Neftchida ko'proq Farg'onaga. U tomondan qarasa ham, lekin uslub mana bu futbolchilarni hozirgi holatda bularga yarim himoyachilar kerak dedingiz-u, yarim himoyachi eng kuchligi asosiy tarkibda bor Navbahorniki. Chunki bu futbolchini shundoq qo'yib hujumkorlikka qo'yib yuborsa, masalan, qarshidagi oxirgi o'yinni eslab ko'rsak, lekin hali 3 yil 1 yilda o'tib ketadigan jamoada bosim. Yo, bu har qanaqasiga, Neftchiga borsa ham shu bo'ladi. Navbahorga borsa ham. Navbahorda ko'proq deb o'ylayman. Navbahorda ta'bir boshqacha bosim bo'lib ketib qoldi-da. I plus Navbahor jamoasi taklif bilan chiqqan ham bir necha marotaba. Temur Kapadze bilan ko'ryapti kelajagini. Endi aytyapsiz-ku terma jamoada. Agar Katanis mana bu bosqichni o'zida ikkinchi o'rin bilan chiqsak, Eron bilan bir xilachka to'plab, ular to'pla nisbatiga mayli bizdan oldinda bo'lsin. Katanis qoladigan bo'lsa, sizning versiyangiz bo'yicha Kapadzeni keyingi manzili qaysi bo'lishga, biror bir yosh toifasidagi terma jamoami? Bilmayman, endi bu olimpiadaga olib borgan murabbiy sifatida endi
sal pastga urish ham bo'lishi mumkin. Misol birinchi marotaba hech bo'lmasa chet eldan taklif ham Qozog'iston chempionatida bir yaxshiroq klub. Shunaqa bo'lgani yaxshi deb o'ylayman. Ya'ni ketgani ma'qul deysiz o'sha kirchilik aralashmagani. Ha, chunki bizning chempionatimiz murabbiyni sog' qoldirmaydi-da. Qiyin. Ruhanmi, jismonanmi? Hamma tomonlamada. Men natija bosimi yana matbuot uncha emas-ku. Muxlislar bosimi uslublardan voz kechib ketadi. Hattoki bitta kattaroq mutaxassis inson bilan gaplashganimda aytdim. Timurni uslubini juda yoqlaydigan odamdi. Bir orqaga qaytdi dedi. Natija kerak bo'lib qolgan paytda. Ketma-ket durangidan keyin qaytdi himoyadan. Shunaqa o'ynadi, juda yoqmadi menga dedi. Ya'ni uni hamma o'zi bilib turibdi, o'sha holicha qolishini istab turibdi. Ya'ni bunga kimdir o'sha paytda ligada qolishma bir narsani gapirgan bo'lsa kerak-da. Sal aralashsa uslubli yo'qib ketadi. Masalan, ko'rdingku, Tuchel umuman himoyaviy murabbiyga aylanib ketib qoldi Bavariyagacha kelguncha. Boshda Borussiya nima qilgan u, keyinchalik natija talab qo'yiladigan jamoalarga keldi-da, PSG, Chelsea, g'ir joylar. Hayodan yulduzda bilan yugurmaydigan, uchta pressingda ishlamaydiganlar bilan ishladi. Chelsea kelgandan keyin uto mayli Chempionlar Ligasini bitta-bitta o'yin qilib turib yutdi, lekin chempionatni yuta olmadi va keyingi yil sekin provol bilan boshlangan edi, ketdi va hozirda Bavariyaga muvaffaqiyat keltira olmadi. Murabbiy uslubi tezda o'zgarib ketishi mumkin. Qoladi asl bazasi. Ishchi uslubi qolishi mumkin, lekin uni ishlatish uchun ham atrofdan bo'ladigan qo'llov ham kerak deb o'ylaymanda. Aralashtirmagan bo'ladi. Temur o'zidan ham so'ragan bo'ladi. Aralashmaydi. Ya menimcha Temur aka baribir kamida yarim yildan oladi. Yo'q. Baribir aralashgan. O'zi bir sizga savol bermoqchi edim. O'zbek futbolining hali ham kir jihatlari bormi? Yo'q, men kir jihat deb nimani aytayapman? O'sha murabbiyga haqiqiy o'zining salohiyatini ko'rsatishga imkon bermaydigan ta'sirlar bordi. Uni kirdimasidan boshqa ilojim yo'q. Lekin bosim hokimiyatni qo'yishi, keyin tushunmaydigan rahbarlarni muhokamasi, men ko'rganman dedi. Sharhlab turib chiqqan paytlarimda ozgina bir fikrlashyapmiz deb o'ylab turib, bitta fikrla bersam, murabbiyni chaqirib turib, o'shani gapirib turib, mendan qulay ahvolga shuning uchun bo'lmaydi. No, lekin bunaqa 3 yilli Temur aka Kapadzaga boshqa hech qaysi jamoa bermaydi, u chet el bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, bunaqa erkin ishlagan, baribir bunaqangi bosimli ishga ham o'rganish kerak emasmi sekin-sekin? Shunaqa jamoalar bor, o'sha Abduqodir Husanov o'ynagan jamoa bor-ku. Energetik bugun. Ha, ularda aynan uslubga ishlanadi. Butunlay futbolchilarni chiqarishga o'ynaladi. Natija talab qilmaydi, tushib ketsa ham, boshqa qilsa ham. Endi to'g'ri, Temur Kapadze ham o'sdi, natijaga ham yosh bola bo'lib qaramasligi mumkin-ku. Lekin O'zbekistonda deyapman, birdaniga shu kelgandan boshlab terma jamoaga shuni toza bo'lib o'tgani zo'rda. Oppoq qog'oz deysiz-da. Lekin terma jamoadagi hayot terma jamoadagi bosim undan dahshat u aslida. Lekin terma jamoada osonroq bo'ladi deb o'ylayman unga. Bu bosim bo'ldi, olimpiadada bosim bo'lmadi, hali yo'llanmadi. Hazirlagan bo'lmadi, ammo o'sha imkon beriladi, unda muddat bo'ladi, vaqt bo'ladi. Keyin o'zini qarashi bo'ladi, ishlaydi. Lekin bitta tomoni bor, hozir gapingizdan keyin o'ylab qoldim. Terma jamoada u ishsiz ham qolib ketishi mumkin ekan. Albatta. U olimpiyada ishladi-da, baribir. Doimiy o'yin amaliyotim, doimiy naqa qilish imkoniyati. Terma jamoaga qo'yish kerak-da, olimpiyaga o'xshagan kattaroq olimpiyaga o'xshagan jamoa topib berish kerak. Manevr qilishga imkoniyat berish kerak-da. Endi olimpiya bittada. Bittada olimpiya. O'zining olimpiyani kelajagi hali savol ostida turibdi. Legionerlarni ketkizmasdan o'zimiz olib qolib u baxtiqor bazasi bo'lib qoladi bir paytlar. Ushbu model nafaqat xavfsiz haydash uchun barcha zarur xususiyatlarga ega bo'lgan ko'rkam avtomobildir, balki o'z sohibi uchun maksimal qulaylikni ta'minlay oladigan noyob opsiyalar to'plamidir. Ajoyib dinamika, kuzovning dadil liniyalari va ultra zamonaviy interyer. Crossover'ning ishonchli konstruksiyasi va yuqori o'tish qobiliyati O'zbekiston yo'llari bo'ylab sayohatingizni unutilmasga aylantiradi. Tiggo 8 Pro Max bilan ko'zlagan marralaringizni zabt eting. Enjoy your first class. Ha, azizlar, mana bugungi podkastimiz ham yakunlandi. Qadrli do'stlar, olimpiadada terma jamoamizga omad tilab qolamiz. Shu o'rinda biz bugungi podkastimizni yakunlaymiz. Xayr, sog' va salomat bo'ling.